Mana shu hamma futbolkalar 99 mingdanmi? Shunaqa, shunaqa. Go'zalim, asalim, sevmayman sani. 9 bani bolalari yani. Qani yurchi? U vitrovkalar ham 99 mingdanmi? Esingdami shu odam kalta yeganing? Ya, u payt серьезно urishmaganmiz. Hozir birga bir urishasam? Yo, 5 yosh bo'lganman. Og'aynim-ku, nima bo'lsa? Ha, pakana nima gap? Tinchmisan? Tinch o'zi, qanaqasan? Tushunmadim. Hazil-ku, jigar. Aylanib turlaring. Ko'rasan, yaqinmiz. Bitta kvartalda turganmiz. Mana bunimchalar 99 mingdan ekan. Bitta bitta bosib yubormaymizmi? Давай. 9 B zo'r, 9 A pazor. Ustimizdan kulib tashyapti-yu. Ya, серьезно aytmayapti. Ulug' chort. Bilas unaqa bo'lamas-ku. Shon oldida duxoshib ketyapman. Shim, shalvar, jogerlarni hammasi 99 ming so'mdan. Mashinadan bosib olaman. Kecha bu yoqqa zo'r turar ekan menga. Men tanladim. Nima? Yo, yoqqan bo'lsa og'ir. Voy, bu namchi duxingni bermasin, e? Ursam urshaveraman, ha? Voy, so'rab olgin. Yo, yana bitta nimadir desa, tiqib olaman. O, chuvalchang baxki. Og'ayni. Puling bormi oldingda? Mana bu kiyimi 99 mingdan ekan. Mana bittasini olma, tushib bilatib yuborarsan. Yo, Nima? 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 Nima nima? Platis qilasan. Qilmayman. Yetadimi aqling birga bir? Yetadi. Yur hozir. Hozir emas. Ertaga katta nafsda. Bo'ldi, ertaga katta nafsda. T'écoutes la plaque, Paris, ça décoiffe. T'es à côté de la plaque, Paris, ça décoiffe.